Hurmatli fuqarolar, ogoh bo'ling. Firibgarlar soxta ID raqamlar, SMS va veb saytlar orqali ishonchingizga kirishga harakat qiladi. Sizning hushyorligingiz pullaringiz yagona himoyasidir. Firibgarlarning o'yin qoidalarini bilib oling. Soxta qo'ng'iroq. Ular sizga bank xodimi sifatida qo'ng'iroq qilib va karta raqamingiz yoki maxfiy kodlaringizni so'raydi. Soxta xavotir. Hisobingizda shubhali harakatlar aniqlandi yoki karta raqamingiz o'g'irlandi deb sizni vahimaga soladi. Soxta yordam. Markaziy bank yoki qo'shtirnoq ichidagi kiberxavfsizlik xodimi nomidan gapirib, muammoni hal qilish uchun kartangizni himoyalash kerakligini aytishadi. Tuzoq. Oxirida sizni boshqa bir shaxsga, go'yoki hamkasbiga ulab berishadi va o'z hisoblariga pul o'tkazib olishga majburlashadi. Esingizga tuting. Hech bir bank xodimi sizga telefon qilib, karta raqamingiz, CVV kodi yoki SMS orqali kelgan tasdiqlash kodini so'ramaydi. Shunday holatda nima qilish kerak? Aslo ma'lumot bermang. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, karta ma'lumotlarini hech kimga aytmang. Aloqani uzing. Agar shubhali qo'ng'iroq bo'lsa, darhol suhbatni to'xtating. Rasmiy manbalarga chiqing. Bankka o'ziga qayta qo'ng'iroq qiling. Faqat bankning rasmiy saytlari telefon raqami orqali. Esingizda tuting. Ogohlik davr talabi. Salomat bo'ling.